Bismillahirrahmanirrahim. Bugun Mabda'ul Qira'a kitobidan 8-dars tarkiblari bilan tanishib o'tamiz. Birinchi gapimiz hada qalamu faridin. Hada mubtado. Qalamu faridin, qalamu mudof. Faridin mudof ilayh. Bo'lib xabar. Ana bu joyda bugun izofa bilan tanishib olishimiz kerak. Izofa nima? O'zi aslida qalamun bitta ism, faridun ikkinchi ism. Shunda bir ismni ma'rifa qilish uchun ikkinchi bir ismga qo'shish izofa deyiladi. Bunda birinchi ism mudof deyiladi, ikkinchi ism mudof ilay deyiladi. Ikkalasini birikmasi izofa deyiladi. Bunda mudofun ilay doimo majrur bo'ladi. Mudof o'rniga qarab raf, nasb, jar bo'lishi mumkin. Bu yerda xabar bo'lgani uchun xabar raf alomati zamma ko'rinib turibdi. Demak, i'rob harakati muzofda ko'rinadi. Bu mufrad holatda. Agar tasniya yoki jam bo'lganda nun tushib qolgan bo'lar edi. Bu yerda tanvin tushirib yuboriladi va zammani o'zi qo'yilgan. Xo'p. Shu o'rinda, demak, izofadan maqsad nima desa, bir ismni ma'rifa qilish, uni aniqqa aylantirish dedik. Ikkinchi ma'nosi ham bor. Masalan, nuru misbahin. Tarjima qilamiz, chiroqning nuri. Bunda xoslanyapti. Nur chiroqqa xos. Moshinaning nuri emas, oyning nuri emas, quyoshning nuri emas, chiroqning nuri. Demak, bunda ham mudof mudofun ilay bo'lyapti. Endi qoida chiqaramiz. Agar bir ismni ma'rifa ismga izofa qilsak, muzofimiz ma'rifaga aylanadi. Endi qalam faridga tegishli, aniq. Agar noaniq ismga, misbah chiroq, qanaqa chiroq, kimniki noma'lum, alif lomi ham yo'q. Bunda demak xoslash, xoslab kelyapti deb aytamiz. Nur chiroqqa xos. Chiroqqa xos bo'lgan nur degani. Keyingi jumla hada qalami, bu mening qalamim. Hada ismi ishora bo'lgani uchun mubtado, qalami qalamim, ya'ni mening qalamim. Bu yerda izofa birikmasi bor. Izofani belgisini mana bunda qo'ysak ham bo'ladi. Mana shunda qabul qilsak, mudof mudofun ilay shartli belgi. Mana endi xabar deymiz. Mubtadoga xabar bo'lyapti. Bunda mutakallimning yosi qo'shilgani uchun mudofun ilayhdagi kasra taqdiriy bo'lyapti. Kasra ko'rinmayapti. Keyingi jumla hada farasu Sulaymana va hada thawruhu. Bu Sulaymonning oti va uning ho'kizi. Hada ismi ishora, demak mubtado. Sulaymonning oti. Sulaymonning oti. Demak, izofa birikmasi va xabar bo'lyapti. Bu yerda Sulaymon so'zi mudofin ilay bo'lganligi uchun kasra o'qilyapti, fatha bilan
desak tushunarsiz bo'lishi mumkin, lekin aslida shunday. Arab tilida qoida bor. Agar alif nun bilan tugallangan atoqli otlar bo'lsa, hech qachon kasra va tanminni olmaydi, balki shuni o'rnida fatha turadi. Masalan, atoqli otlar Usmon, Sulaymon, Imron, Kamron kabilar ana shular jumlasidan. Demak, ular hech qachon kasra olmaydi. Kasra bo'lish kerak bo'lgan joyda fatha bo'lib turadi. Ana endi vov. Vov atf. Hada mubtado. Savruhu izofa birikmasi hamda xabar. Mubtado va xabar, demak, ismi jumla ma'tuf, ma'tufun alayh oldingi ismi jumla ma'tufun alayh bo'ladi. Mana bu yerda ham yana bir narsaga e'tibor qaratishimiz kerak. Savruhudagi hu mudofun ilayh bo'lyapti. Zamirlar o'zgarmas bo'lgani uchun mahallan majrur jar alomati kasra, demak, bu yerda ko'rinmayapti deb e'tiborga olamiz. Keyingi jumla at-tilmizu yaqra'u darsahu. O'quvchi darsini o'qiyapti. Agar hu bo'lsa, darsini, e qo'shimchasini qo'shamiz. At-tilmizu gap boshida ism kelyapti, mubtado. Raf alomati zamma ko'rinib turibdi. Yaqra'u fe'l muzori, fa'ili huwa, ichida mustatir turibdi. Mana shu huwa tilmizga qaytadi. Chunki arab tilida fa'il doimo fe'ldan keyin keladi. Darsahu izofa birikmasi, bunda ham hu mahallan majrur bo'lib turibdi va maf'ul bihi. O'quvchilarimiz ham balkim qisqartmalarni o'rganib olsa yaxshi bo'ladi. Mana maf'ul bihi mubtadolarni qisqartiryapman va o'quvchi haqida yaqra'udan boshlab jumla fi'liya fe'ldan boshlab oxirigacha mubtadoning xabari, xabarul mubtada bo'ladi. Keyingi jumla xuz hazal qalama ya axi. Ol bu qalamni ey ukam. Xuz fe'li amr. Fa'ili anta mustatir xuzni ichida turibdi. Hada maf'ul bihi. Al-qalama hazadan keyin alif lom bilan kelib turganligi uchun bu ismi ishoradan keyin alif lom kelyapti. Hukmiy sifat, shuning uchun sifat deb olamiz. Sifat deb oldik. Shunda mana i'robi ko'rindi. Hazada ko'rinmagan edi, qalamda ko'rindi. Ya harfi nido. Axi ye bor ekan, izofa va munodo. Hada al-ajlu yashrabu al-ma'a. Bu buzoq suv ichyapti. Suvni ichyapti. Hada ismi ishora, demak bu mubtado. Ajlu alif lomi bor ekan, demak hukmiy sifat. موصوف هذا بولاد يشرب فعل مضارع فاعل هو بو هذا الاجل قيتاد الماء مفعول به بيرده نصب علامته فتحه
ko'rinib turibdi. Fe'li jumla fe'ldan boshlab oxirigacha jumla fe'liya mubtadoga xabar bo'lyapti. 8-darsimiz nihoyasiga yetdi.